Hammamizga yaxshilar nasib qilsin, inshaalloh. Ilohi. Jonivor go'zal narsa ekan. Bismillahir rohmanir rohim. Akalar, assalomu alaykum. Barchaga xayrli kun. Bugungi ulug' kun juma ayyom barchaga muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin. Biz Farg'ona Rishtondamiz, Ulug'bekni oldida, akalar. Nima deymiz? Xudo xohlasa, ko'pchilikka yoqadigan, inshaalloh. Inshaalloh. Bismillah deb boshladik. Layk bosib, yaqinlik ulashib qo'yarasizlar. Islomjon Qori aka. yigit. Assalomu alaykum, aka. Cho'ponlaringiz Sog' yarashib, salomat. sog' salomatsiz? Yaxshimisiz, Xonadonlar aka? tinch omonmi? Rahmat, aka, Allohga Charchamayapsizmi? shukr. Ha, rahmat, akajon. Tolpakam yaxshilarmi? Zo'r, Allohga shukr, aka. Juma ayyomlar muborak bo'lsin. Rahmat o'zizga ham, barcha ko'ruvchilarimizga ham, aka. Birday Juma ayyomimiz muborak bo'lsin. xayrli kun bo'lsin, ha. Ilohim. Yaxshi.